Bek. Savol beryaptilar. Assalomu alaykum ustoz. Savolim shuki, bog'dorchilikda daraxtlarni bir-biriga payvand qilish, ya'ni bexiga nokni ulash, shunga o'xshab ulash ishlarini amalga oshirishning shariatda hukmi qanday? Javob uchun oldindan rahmat debdilar. Bunga o'xshagan narsalar shariat joiz degan narsalarga kiradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan hadis bor, Imom Muslimda rivoyat qilingan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Madinaga kelganlarida Madinaning xurmozorlari bor edi. Makkadan farqli o'raroq. Makka o'ta issiq joy, u joyda unaqa xurmozorlar, mashhur dehqonchilik ishlari ko'rinmaydi. Madinada xurmozorlar bor edi. Bahor payti ekan shekilli. Sahobalardan o'sha Madina ahlidan bo'lgan odamlar xurmolarni changlatishardi. Qo'llariga paxta olib, paxtaga o'xshagan bir mato olib yoki bir narsa olishardi-da, xurmoning gullariga tegizib-tegizib, boshqa gullariga buni tegizib chiqishardi. Bu turli xil usullari bor ekan, buni changlatish deyiladi. Changlatishni shamol ham changlatishi mumkin, shamol kamroq bo'lsa bunga o'xshagan qo'lda changlatishi mumkin. Yana changlatishning usullaridan biri bu hasharotlar. Xususan asalarilar changlatadi. U guldan bu gulga, bu guldan u gulga qo'nganda gullarni changlatib, gullarning meva tugishiga xizmat qiladi. Bu Alloh subhanahu va taoloning ekinlar ichidagi ilmiy qo'ygan qonuniyatlari. Bu narsa payg'ambar alayhissalotu vassalomga yangilik bo'lib ko'rindi. Nima qilyapsizlar dedilar. Deganda sahobalar aytishdiki, Madina ahli aytdiki, biz shunaqa qilamiz har yili bahorda. Shu ekinlarimizni changlatsak mevasi hosili ko'p bo'ladi deyishdi. Deganda Rasululloh aytdilarki, Alloh xohlasa ko'p bo'laveradi dedilar. Bu gapdan ta'sirlanib Madina ahli o'sha yili xurmolarni changlatmay qo'yishdi. Changlatishmadi. Kuzga kelganda ekin bo'lmadi yaxshi. Shunda payg'ambar alayhissalom so'radilar, nimaga bu yil ekin yaxshi bo'lmadi? Ha, biz changlatuvdik, har yili changlatardik. Siz shart emas, Alloh bersa bo'laveradi dedingiz, o'shanga changlatmadik, tark qildik, tashladik deyishdi. Shu sababdan bu yil ekin yaxshi bo'lmadi deganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mashhur gaplarni aytdilar. Antum a'lamu bi amri dunyakum dedilar. Sizlar dunyo ishini o'zinglar mendan ko'ra yaxshiroq bilasizlar dedilar. Mana shu hadis sharif Islom ummatining naqadar real ummat ekanligiga dalolat qiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam din ishlarida, shariat ishlarida, shariatga tegishli halol harom masalalari, g'aybga tegishli aqida masalalari, hukm masalalarida manba hisoblanadilar. Lekin dunyo ishlarida biz hamma narsani shariatdan so'rashlikka majbur bo'lmaymiz. Mana shu bizlarning bugungi kunda Islom shariatining tushunchasini bir oz orqada qolib ketishligimizga sabab bo'lgan nuqtalardan deb bilaman men. Dehqonchilik qilayotgan odam borib imomdan so'ramaydiki, kartishkani qanaqa ekishim kerak deb. Dehqonchilikni ustasidan so'rash kerak, ilmiy asoslarini o'rganish kerak. Bugun rivojlandi, rivojlanib ketyapti degan Yevropa madaniyatiga e'tibor qaratsangiz, hamma ishi dunyo qonuniyatlaridagi ilmga asoslangan. Teplitsalari ham hammasi ilmga asoslangan, urug'chiliklik ilmga asoslangan, yer qayta ishlash ilmga asoslangan, sug'orish ishlari ilmga asoslangan, ekadigan ekinlari buyulgi kuyilda qancha insonlarning ehtiyoji bor, o'shani o'rganib chiqib ekadi. Va ularni sortirovka qilishlik, kalibrovka qilishlik, har bittasini o'rniga qo'yishlik ilmga asoslangan. Dehqonchilik joyidan to bozorga borgunga qadar mahsulotlar ilmiy asoslarga yo'g'rilgan. Shu uchun ular dehqonchiliklarda ham aql bovar qilmaydigan foydalarni qo'lga kiritishyapti. Bizda-chi? Dehqonlar qarab turadi, bu yil nima ekarkan falonchi. Ha, kartishka ekdi. Hamman ham kartishka ekaman. Farqi yo'q. U bu yil kartishka ekish kerakmi? Bu yil kartishkani o'rniga undan ko'ra loviya ekishim kerakmi? Guruch eksam ma'qulmikin? Teplitsa qilib limon qilganim ma'qulmikin demaydi.
odamlar kamma kartochka kelyapti, mana menga o'raman kartochka deydi. O'tgan safar aytgan misolimiz singari 2,5 million so'm saqlab, 1 yil mehnat qilib, 1,5 millionga sotadi. Mehnat yonga qoladi, ya'ni foydasi mehnat. Yer ijaraga olingan, urug' falon pulga olingan, sotiladi 700 so'mdan urug'ini 5000 dan olgan ziyon qilib chiqaveradi. Nima uchun? Chunki ilmiy asoslarga e'tibor qaratmaymiz biz. Payg'ambar alayhissalotu vassalom ochiq aytibdilar: "Antum a'lam bi amri dunyakum" deyaptilar. Sizlar dunyo ishinglarni o'zinglar yaxshi bilasizlar deyaptilar. Dunyo ishidan mendan so'ramanglar deyaptilar. Din borasida bu til yolg'on gapirmaydi deganlar. Ya'ni din borasida bu til, bu til noto'g'ri gapirmaydi. Nima chiqsa dindan olinglar, shariatdan deganlar. Lekin dunyo ishlarida Rasulullohdan, dunyo ishlarida ulamolardan, ya'ni fiqhi ulamolardan, islom shariati ulamolaridan so'rash joiz emas va islom shariati ulamolari buni da'vo ham qilishmaydi. Ey neojadidchilar, ey islomga qarshi gapirayotgan saftatovozlar, hech ko'rdinglarmi mendan so'rab turib dehqonchilik qilasan degan ahli ilmni? Ahli ilmlarning ishiga aralashib burnini tiqayotgan sassiqlar, ko'zingizni ochinglar, ahli ilmlar shariat ulamolari hisoblanadi. Dehqonchilikni dehqondan so'rang borib. Mana shu jihatlar biz to'g'rilashimiz kerak, o'nglashimiz kerak bo'lgan narsalardan. Payvand masalalari ilm asos, buni tagida ilm turadi. Bugungi kunda men ko'p jon kuydirdim, doim aytayapman. Nimaga bizda urug'chilik institutlari, urug'chilik markazlari muvaffaqiyat qozonmayapti? Nima uchun? Chunki e'tibor zo'r emas, ilmiy manbalarimiz zo'r emas. Maqtanishda Buxoriyning avlodimiz, maqtanishda Ibn Sinoning avlodimiz deymiz, Ibn Sino hozir kelganda ustimizdan qotardi. Nimaga? Oddiy bitta apteka dorisini ham chetdan olyapmiz, Hindistondan olyapmiz. Albatta ilmiy asoslarda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam jang maydonlarida hattoki strategik o'rinlarni tanlashda ham menga vahiy keldi, shu yerda turamiz demaganlar. Badr jangida siz turgan joyingiz Allohning amrimi yoki tajriba bo'yicha shu yerda turamizmi deganlarda sahobalar Rasululloh aytganlarki tajriba bo'yicha deganlar. Unda bu joy to'g'ri emas, Allohning rasuli. Narroqqa boraylik, quduqni bu yoqqa qoldiraylik, falon suvni quduqini to'ldirib qo'yaylik, ular chanqaganda suv icha olmasin. G'alaba bizda bo'ladi deganlarida dunyo ishlarida strategik ahamiyatga ega bo'lgan mavzularda sahobalarga quloq solganlar payg'ambar rahmatan lil olamin Allohdan vahiy olib turgan zot. Mana islomning haqiqati. Mana biz aytayotgan islom. Yo'q, hozir dehqon ham islom haqida gapiraveradi. Qattagi neojadid ham islomdan fatvo beraveradi. Qattagi besunnat ham islomdan gapirib o'zbekcha namoz o'qisa bo'laveradi deb fatvo berib yuribdi. Shariatni shariat ulamolariga qo'yib qo'yinglar. Qo'yib qo'yaylik hammamiz shariatni shariat ulamolari gapirsin. Undan ko'ra siz o'zingizni ishingizda, sohangizda, mutaxassisligingizda yetishtiring. Ummatga, islomga, musulmonlarga, millatga foydali ishlarni kelishtiring, o'shalarni qiling. Islom albatta ijozat beradi. Bir ekinni boshqa ekinga ulab, payvand qilib, undan yana ham foydaliroq bir narsalar olishlikka ijozat beradi. Bunga o'xshagan narsalarga biz e'tibor qaratishimiz kerak.